Poytaxtımız 5-9 yanvar kulları Markaziy Osiyoning Grand klublari ishtirokida. Dostlik International Cup 2022 musobaqalariga mezbonlik qilmoqda. Mazkur turnirlarda O'zbekistonning yetakchi futbol akademiyalaridan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston jamoalari ham bosh sovrin uchun kurash olib borishyapti. Dostlik International Cup 2022 musobaqalarida yoshlar katta qiziqish bilan g'oliblik sari astoydil harakat qilishmoqda. Ikkinchi bor o'tkazilayotgan bahslarda qo'shni davlatlarning ham 12 ta jamoalarning ishtirok etayotgani yosh futbolchilarimiz uchun o'ziga xos mahorat maktabi vazifasini o'tamoqda. Qirg'izistonning Kaganat komandasi bilan o'ynadik va 12-ga g'alaba qozondik. Hozir Bunyodkor bilan o'ynayapmiz. 6-1'ye hazır galiba kazanıyoruz. Ben Kaganat komandasıyla bitti gol vurdum. Ve Bunyodkor komandasıyla bitti gol vurdum. Murabbiylarımız yaxşı tayinlashdi bizni. Ve maksadımız birinci oran kubokunu alış. Aytish kerakki, mazkur turnirlarda O'zbekistonning yetakchi futbol akademiyalaridan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston jamoalari ham bosh sovrin uchun kurash olib borishadi. Musobaqa g'olib va sovrindorlarini taqdirlash marosimi 9 yanvar kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilmoqda.